Assalomu alaykum aziz Zangorafim kanalim obunachilari va kuzatuvchilari. Bugun biz yana Afim kompaniyasining 2021-yildagi 2 haftalik 60% chegirmada Chorny Pyatnitsa skidkasi ostida chiqqan katalogi va ulardagi mahsulotlardan yana zakaz berganmiz 200 ballik va biz bu videoda o'sha zakazlar bilan tanishamiz. Bugun 25 noyabr, payshanba. Va zakazlarimiz yetib keldi. Biz hozir bu zakazlarimizni sizlar bilan birgalikda ochib ko'ramiz. Ochib olib videoni davom ettiraman. Mana aziz do'stlar, korobkalarimizni ochib oldik va bundagi mahsulotlar bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Mana ochganimizda korobkamiz mana shunday holatda bo'ladi har doim. 70%, 80% ehtimol bilan, chunki ko'pincha nakladnoyimiz tagida bo'lishi ham mumkin va mana bu bizni mana nakladnoyimiz. Ko'rib turganingizdek 24 noyabr 7:35 nakladnoyimiz pechat qilingan. Ya'ni kecha ertalab sahar va bugun bizni qo'limizga yetib keldi zakazlarimiz. 100 ballik. Bu yerda nimalarimiz bor? Hozir tanishamiz. Biz Mijardani duxiyimizni naboridan yana zakaz tushgan edi. Mister Jardan duxuyimiz nabori bilan Mijardani duxuyimiz naboridan oila semeyni ayol va erkak uchun zakaz bergan edi, lekin erkaklar uchun tugab qopdi. Shu sababli ayollarnikini urdik, erkaklarnikini esa faqat duxuyisini o'tgan katalogda kelgan narx bo'yicha topib berishni va'da qilib, ayollar uchun Mijardani duxuyisini naborini 273.900 so'mdan katalogimizda kelgan urganmiz va bu mana podarishni korobkasi juda ham chiroyli. Bu yerda mana o'sha Jardani Gold Miss Jardani duxuyimizni o'zi, bu yerda esa o'sha nabordagi badan uchun parfyumli badan losyonimiz, aynan mana shu Miss Jardani duxuyimizni iforini beruvchi badan losyoni. Bundan tashqari katalogimiz juda ham naborlarga boy kelgan. 17 katalogimiz chalik ko'p emas, lekin naborlarimiz bor, juda ham vigitniy, arzon narxlarda. Va bunda bulardan biri Glacier nabori, ya'ni Glacier erkaklar uchun ko'k ranglisi bu atirimiz. Erkaklar uchun Sharkivi men dezodoranti bilan birgalikda mana bu holatda, nabor holatda 178.900 so'mdan keldi menimcha, to'shni hozir esimda yo'q. Va bu yerda biz bu nabordan ikkita zakaz qilganmiz. Mana ikkita Glacier to'qiymiz va ikkita men Rexonasi, ya'ni dezodorantda Sharkivi. Bu yerda yana bitta naborimiz o'sha Mijardani naborimiz, korobkasi, losyoni va duxisi. Bundan tashqari katalogimizda Lucia ayollarni sevimli duxisi 178.900 so'mdan kelgan. Bundan bitta zakaz urganmiz. Bundan tashqari Ankalor seriyasidan o'tgan safar videoda ham tushum qolib ketgan ekan. Chunki korobkalarni ochib, nima deydi, joylab bo'lgandan keyin telefon zaryadkasi yo'q edi. Keyinroq olgan edim videoga, shu sababli o'tgan safar videolarimda ham tushlarim bor edi zakazlarim ichida, lekin videoda tushlar chiqmagan ekan. Va hozir mana bu katalogimizda ham 3 zakaz berganmiz. Bittasi vodostoyki, bunisi shunchaki super stoyki tushimiz. Beglash seriyasi, Ankalor seriyasi tushlari. Bundan tashqari biz hozir yo'l kiramizni evaziga mahsulot olish imkoniyati mavjud va biz 5-tasi bitta funksiya bajaruvchi Zevan seriyasini ultra kremovi губный pomadasini biz 52.000 so'mga 28.000 so'm yo'l kira to'lamasdan 52.000 so'm to'lab mana shu pomadani olish imkoniyatiga ega bo'ldik. Hozir video so'ngida bu pomadani ochib ko'rsataman. Bu yerda esa 3-chi shagimiz uchun, ya'ni 3-chi shagga kelgan edi shaglarimiz va 3-chi shagimiz uchun o'tgan videolarda faqat Jenski Mimoza duxisini zakaz urgandik 3-chi shaglar uchun. Bu safar esa
Venture erkeklər duxuisini, yaşıl variantını 3-cü şəq üçün aldıq. Bundan təşqarı bizdə, yəni hazır ki, imkaniyyətlərimizdən biri, 100 bal zəqas orqanımız üçün kampanya bizgə Divine Royal ayollar duxuisi, Eclat Femme Weekend ayollar duxuisi və Love Potion Secret ayollar duxuisidən birini 97% çəkirmədə 25 000 so'mga olish imkoniyatini beryapti va biz bu imkoniyatdan foydalangan holatda o'tgan zakazlarimizda Eclat Weekend duxuisini olgan edik. Bu safar esa Divine Royal ayollar duxuisini 100 balimiz evaziga oldik. Endi keyingi korobkamizni ochib olamiz. Hozir undan oldin pomadamiz rangini sizlarga ko'rsataman, videoni bazo qilib turaman. Mana aziz do'stlar, bu yerda mana pomadamiz rangi juda ham hadavoy, juda ham ko'p ishlatiladigan rangda zakaz berganmiz pomadamizni va bu rang juda ham ko'p sotiladigan ko'pni pomadalarning rangi hisoblanadi. Bu esa Zevan seriyasini 5tasi bitta, ko'rib turganingizdek, Gubni pomadasi va bu bizi 100 balik bitta zakazimiz va hozir biz ikkinchi zakazimizni ochamiz. Mana aziz do'stlar, ikkinchi korobkamizni ham ochib oldik. Bu yerda mana Bahodirova Sevaraxon ismli konsultantimizni nomiga zakaz urilgan. Bu ham 3-chi shakka kelgan, ya'ni biz Kastur katalogida rekrut qilgan rekrutlarimiz. Bu zakazimiz juda ham ozgina sozgina ekan, ya'ni Lucia ayollar duxuisidan 1, 2, 3 ta zakaz bergan ekanmiz va ayollar uchun va Men's Collection seriyasidan Delicatess Cherry Blossom duxuisidan 3 ta zakaz bergan ekanmiz. Ya'ni bu zakazimiz juda ham shoshilinch holatda zakaz urilib qolgan. Shu sababli menimcha bo'lsa kerak yoki bo'lmasam katalogda ayrim narsalar tugab qolgan bo'lganligi sababli bo'lsa kerak. Va bundan tashqari bizda 25 000 so'mdan onalar orzusi deb nomlangan nabur, ya'ni mana shu bolajonlar uchun panja shaklidagi qo'l sovuni va mana bunday juda ham zo'r kichkinagina sumkamizga olib yurishimizga ham qulay bo'lgan 30 ml qo'l kremimiz, ikkalasi detski sovun, bolajonlar sovuni bilan birgalikda onalar orzusi deb nomlanib to'plam bo'lib, nabor bo'lib bizga 24900 so'mga olish imkoniyati ega bo'lyapmiz va biz bundan mana 3 ta zakaz bergan ekanmiz. Bu mana ikkinchisi. Bu yerda mana yana bittasi bor. Ya'ni 3 ta nabor olibmiz. Bu yerda ham 3-chi shag uchun Venture erkaklar duxuisini oldik, chunki bizda Mimoza duxuimiz o'tgan safar olganmiz, bu safar erkaklar duxuisini olganmiz. Bu zakazimiz ichida esa 100 ball uchun biz Eclat Femme Weekend duxuisini olganmiz. Eclat Femme Weekend duxuisi bez ograniчений sotiladigan va juda ham talab katta bo'lgan duxui va bizdan faqat Royal duxuisini ham olish imkoniyati bo'lganligi uchun biz Royal duxuisini ham bitta urib qo'ydik. Xullas azizlar, mana bu zakazlarimiz bizi 200 ballik 16-chi katalogini zakazlari. O'tgan safar katta 550 ballik zakaz olgan edik. Bu safar esa mana 200 ballik zakazlarimiz va ko'rib turganingizdek, atiga shu narsalarni olganimiz uchun biz 2ta Venture, 1ta Divine Royal va 1ta Eclat Weekend duxuisini sovg'aga olyapmiz. Bu albatta sizlarda ham bunaqa imkoniyat mavjud. Buning uchun shoshilinglar, RFM kompaniyasi biznes hamkorlikka ishlashga chorlab qolaman. Video opisaniyasida Telegram lichkamni qoldiraman. Arkamga a'zo bo'lmoqchi bo'lganlar va menga o'xshab shunaqa ko'p sovg'alarni olishni istaganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Arkamda qanday ishlab, qanday ko'proq foyda qilish va qanday qilib ko'proq sovg'alar olish yo'llarini albatta sizlarga qachonki biznes hamkor bo'lib, biz bilan birgalikda Arkamga a'zo bo'lganingizdan so'ng o'rgataman va yordam beraman. Siz ham shu biz olayotgan sovg'alarni 97% chegirma bilan 25 000 va shak sovg'ani atigi 31 000 ga olishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun faqat sizdan nima deydi
kompaniyaga a'zo bo'lishingiz va o'zingizni biznesingizni yo'lga qo'yishingiz talab qilinadi, xolos. Bu sizning qo'lingizdan keladi. Lichkada kutib qolaman.